assalomu alaykum hurmatli prezidentim mana ikki xonali sharoiti mana shu uy loytom loy shuoq mana shu uyga o'sha norasida -guda gudangim, jiyanim akam ishlamaydi degani bilan bechora akam topib kelgani o'sha jiyanimda dori darmonidan o'shani nimalaridan ortmaydi tamom bo'lgan o'zi akam ichida e o'zi nima deydi bundan buyog'i ham joni sog' bo'lsin mana shu uyga shu yangam sabr <laughs> qilib yashaganiga mingdan ming rahmat deyman irodasi shunchalik kuchli ekan shu uyga ham toqat qilib yashab o'tiribdi mana shu uydan 7-8 marta ilon chiqqan lekin yashayapti kadastri yo'q kadastr bo'lmagan bu uy kadastrga ham murojaat qilgan hokimiyatni qabulxonalariga borgan tashlagan odam lekin kelib ko'rib ketib noqonuniy deb lekin soliqni to'lar edi bir yil davomiga bir yildan o'tgan bo'lishi mumkin hozir shu kunda mana shu bolasini yuragi xasta bo'lgani uchun soliq pullarini ham to'lolmay qoldi qo'li shunga qaltalik qilib qoldi o'shani даже 2 yashar nafaqa pul olmadi o'sha bolaga qilib bermadi o'sha jiyanimga otasi davlat tarafdan ishlamagan ish iş haqqi yo'q deb shunday yangamni ko'z yoshi bilan chiqarib o'rgan, chiqarib o'rgan. mana shu uyga mana shu uyga yashayapti mana sabr tilayman shunga xudoijon bolalarimni boshiga sog' salomat bo'lsin shu yangam men murojaat qildimki uyim joyim abadiy bir ish bilan ta'minlashini so'raganman uy joyga keyin uch oy obodonga ishlatib pul haqqimni bermagani uchun asadov ergash va dilorom telefon qilib chaqirib ishlatdi onamni sog'lig'i to'g'ri kelmadi 2 yil 3 yil oldin insult olgan ikki marta keyin mana shu aprel oyi infarkt oldi mana shu uyga uch xo'jalik turamiz akam akam ayoli xotini bilan tursa men qizim onam bilan turaman bir xona uyda turaman keyin mana manakay biron marta eshigimdan bironta kishi kelmagan xabar olmagan eshigim taqillatib kelmagan murojaatimni ham inobatga olmadi hokimga telefon qilyapman hokim buvaga shunan shuan youtubega chiqqanman navro'z mahallasi yur ko'chasidanman desam youtubega chiqib nima qila olding deydi nima qilish emas siz haqiqat haqiqatparvar bo'ling qo'l ostingizga ishlaydiganlarga nazorat qilib hammasini tartibga keltiring biron marta manaka chiqqanimdan beri chiqqanimdan beri men haqqimni so'rab chiqqanman ish haqqimni so'rab chiqqanman menga o'xshagan o'nta xotin shundan ikkitasini ishga joylashtirgan bo'lsa qolgani xuddi menga o'xshagan qiynalgan ha ular kelar ularga har tarafdan kelar ularni boqadigan farzandi bor o'g'li bor eri bor ularni endi meni judayam sharoitim og'ir hozirgi kunda sakkizinchi sinf qizim o'n to'rt yoshda qizim ham voyaga yetmagan hozirgi kunda onam bilan qizimni tashlab na toshkentga na boshqa joyga ishga borolmayapman maqsad maqsad ak asosiy fakting bormi deyapti fakt bo'lishi shartmi meni faktlarim bor, bor. hamma narsam bor hali yoritmadim men faqat kutyapman bular kelib insofli bo'lib hamma qonunni birday qilib mana shu prokurorlarimiz ichki vazir ichki xodimlarimiz haloldan ishlasa e'tibor bersa deb so'rab qolaman so'rab qolaman har bitta murojaatimni har bitta xatlarimga e'tiborsizlik qilib yopib yuborgan uy joyimga mana shu ish so'raganlarimga hammasiga e'tiborsizlik qilib yopib yuborgan o'shalarga so'rab qolar edim mana maktabga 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 e'tibor bersin qirq sakkiz yoshdan tortib ellik yoshgacha ishlaydigan ishchi nimalar bor shularga pensiya pensiya yoshlariga yetib qolgan keyin mana bog'chalarga balnitsalarga mana bu hop ularni ham oilasi og'irdir lekin yoshlarga bersin yoshlar yo'ldan chiqib ketmaydi shu buzuqlik bilan ketmaydi yomon yo'lga kirmas edi shu bironta yuragiga nima deydi o'ti bor kelib shunchalik qonunni xalqni ichiga kirib tekshirib mana shu prezidentim odam tashlasa hamma joyga nazorat qilib hammani bir ko'zday ko'rsa mana endi men bugungi kunda hayitova dillarom asadov ergashdi mana shuncha narsani yoritib berganimdan keyin xotin rahbarlar nimasi fotimaxon kelyapti sektorga hayrli sektorga chaqirtirib endi xalqni o'zi hali men arizam bormadi xalqni o'zi norozihilik qilib ishdan olib tashlashini so'rab qo'l qo'yib 120 ta odam qo'l qo'yib olib borib bergan o'shani ishni yopish uchun rahbarimiz ayol qizlar rahbari Fatima xon kelibdi Xo'p, meni shuncha xatimni olmay o'rganmasdan yopib ordi uni qo'ldan kelaydigan narsa mana bog'chadagi больницаdagi yosh katta ayollarni yetadi endi bo'ladi shuncha yildan beri ishlayapti maktabdagilarni hammasini tekshirsin mana yoshlarga bersin yoshlarni kirgizsin abadiy ish bilan taqsimlab joyiga qo'ysin stajli ishlar bilan o'shalar ham yomon yo'lga kirib ketmas edi mana bunday qilib bir birini ko'zini o'ymas edi men prezidentimdan so'rab qolar edim tekshirish tashlasangiz hamma joyga qanchadan qancha bu yerga nimalar yotibdi ochilmagan qirlar qirra ishlar yotibdi qancha qizlar juvormak bo'lgani hammasi ochilib kelar edi amaldorlarimiz bir birini qo'llab quvvatlashini bas qilsin fotimani qo'llashni bas qilsin-da, yig'ishtirsin Fot, e, fotimaga o'sha hokimimizni ham so'zi o'tmayapti hokimimizni gapi o'tmayapti o'sha hokim bobaga ham aytib qolar edim iltimos qilib so'rab qolar edim Xo'p, sizning so'zingiz o'tmasa ekan qo'l ostingizdagilarga stolni bering sizga o'xshagan 6 ta hokim bovani almashtirib yuborgan siz ham unga проблема emassiz nima deydi shu vaqtgacha qo'shmagan edim sizni hurmatingizni qilib qo'shmagan edim saylovlaringizga ham borganman boshqalariga ham borganman siz ham e'tibor bermayapsizmi endi majbur bo'lyapman yoritib chiqishga qachongacha mana bunday qilib oyoq osti qilib qachongacha xo'rlaysizlar yetar endi bas qilinglar sizlarni ham ayollaring onalaring bordir tarozini bir pallaga qo'yinglar bu ishlaring bu stol nimalaring bir umrga emas abadiy emas bu vaqtincha narsa vaqtincha <much> u yetti avlodlarga yetadigan narsani tashishdi davlatimizni nima qilishdi bas qilinglarda mana yetim bechoralarni beva bechoralarni boshini silanglarda shularga qilinglar mana ro'za oyiga kattadan katta savob bo'ladi mana ro'za oylarimiz ham tugab boryapti men yoritgan sababi yoritib chiqib boryapman men yolg'onchiga o'taman lekin yolg'on gapni ular qilib o'tiribdi yolg'onni qilib ayblarni yopayekanda xudo bor xudo endi ularni ko'rib turibdi bilmasam yemoqni ham qusmog'i bor deydi so'rab qolar edim hammaga qonun birday bo'lib ishlashini so'rab qolardim hurmatli prokurorlarimiz ichki vazir ichki xodimlarimiz va senatorlarimiz voy hokim bovalarimiz ko'ringizlar hammaga birday nazorat qilib birday ko'rishlarini so'rar edim manaka ishdan olishlaringizni so'rayman bular vaоpshе kerak emas buerga olib tashlanizl bularni ishdan işte. bir insofli bir inson yaxshi insonni qo'ying ishlasin xalqni izidan bormasin xalqni ichiga ke kirib keladigan insonni qo'ying iltimos qilib so'rab qolar edim nima deyishimni ham bilmayman endi har bitta gapimni yomon ko'rib meni otgani ham boshqa qilgani ham ko'zlaring bo'lmayapti men haqiqatni chiqarib charchamayman chiqaraveraman har bitta gaplaring uchun men ham o'sha gaplaringizga qarab men charchadim 15 yildan beri yurak yuragimni bir chetiga fotimaxonni bir gapi turibdi o'sha gapi uchun ham javob beradi 15 yillik dardi mana shu yuragimni chetiga olib o'tiribman uni ham qog'ozga tushirib o'tganman uy joy masalasiga ham ish masalasiga ham abadiy ish masalasi ham so'raganimda iltimos qilib so'rab qolaman qonun hamma joyga birdek bo'lishini hokim bova iltimos nazorat qiling ish xodimlaringizga e'tiborli bo'ling agar shunchalik sizni so'zingiz o'tmayotgan bo'lsa kreslongizni bo'shatib bering fotimaxon ishlab o'tsin qanchadan ishlarni yopgan bu unga chot emas problema emas u o'rganib qolgan u birovni haqqini yeb o'rgangan nima ham xayrli sektor ham shu shunaqa yib o'rgangan ular amaldorlarimiz bas qilinglar hamma joyga qonun birday bo'lsin bir birlaringni pоддержка qilmasdan kiringlar xalq bilan kiringlar xalq dardini o'rganinglar o'shanga chora ko'rishlaringizni so'rab qolar edim